Qachon shikoyat foydasi bo'lsa, keyin qilinadi. Misol uchun mana bir er bor, xotiniga doim zulm qilaveradi, zulm qilaveradi, zulm qilaveradi. Shunda masalan bir ahli ilmning oldiga borilsa, yoki biron bir qozini oldiga boriladigan bo'lsa, meni erim mana shuna qilyapti, deb turib aytib, holatni tushuntirib, men erim bilan ajrashmoqchiman, yashamoqchi emasman, deb turib aytib, holatni tushuntirsa, mana bu holatni ulamolar nima deydi? Bu shikoyat yomon shikoyat emas deb aytadi. Bu joiz bo'lgan holat. Ya'ni buni holat tili mana shuni aytib turadi-da, unday bo'lyapti, ishim yurishmayapti. Unaqa bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti deb turib aytishlik, bu Alloh subhanahu va taolo sizga berib qo'ygan narsalarni xuddi odamga shikoyat qilish, ya'ni bu Allohni shikoyat qilish degan gap. Mana bu endi bizga asosiy tegishli bo'lgan mavzu, mana bu ayollarni nihoyatda ko'pchiligi mana shu shikoyat. Juda ham ko'pchiligini tilida mana shu ahamiyat bermaydi, e'tibor bermaydi. Shu sababli jahannam ahlini aksari bo'ladi degan Rasululloh. Mana Ibn Mas'uddan hadisda keladi, aytadi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytib berganki, "Laysa minna man latamal hudud." Yanoqlarga urgan, cho'ntaklarini yirtgan, johiliyat da'volarini qilgan odamlar ular bizdan emas deb turib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Ya'ni bir xonadonda bir kishi agar vafot etadigan bo'lsa, baqir chaqir qilib yig'lashlik. Mana shu narsa ham bu tilni ofatlaridan. Chunki og'zidan chiqadi. Voydod deb turib mana shu yig'lab siz o'lishdan o'rniga men o'lsam bo'lmasmidi? Meni bellarimning suyanchig'i otam yoki bo'lmasa onam deb shunga o'xshab yig'lashlar. Tamomiy baqir chaqir qilib yig'lashdik. O'tib ketganiga bir necha yil bo'lsa ham, xossatan hayit kunida to'planib turib, mana shu hayit bayram kunini motamga aylantirib, tamomiy yig'lash holatlari, mana shu narsalar o'zimizning diyorda nihoyatda ko'p. Men mana shularni bir yig'layotgan ayollarni shunday oldiga borib hayron qolardim shu yoshligimda. Shunday qarab ko'zlaridan yosh chiqmaydi. Yig'lasanglar tuzi quruq yig'lamaysizlarmi deb turib aytardik. Shu ko'rib hayron qol, bor yo'qol deb turib aytardi o'zlari ham. Mana shular hali esse kulsa ham kerak. Ya'ni shu darajada holatda yig'lamaydi, ko'zdan yosh chiqmaydi. Chin qalbdan yig'lamaydi ular. Lekin shu bilan birgaida ma'siyat gunoh kabirani qilyapti. U gunoh kabiraki mana shu niyoha baqirib yig'lashdik. Agar mana shu ayol tavba qilmasa degan Rasululloh. Mana shuna qilib baqirib yig'laydigan ayol tavba qilmasa, ertaga badallari qo'tir bosib ketgan bo'ladi. Ustiga bir kiyim kiygiziladiki, u kiyim smoladan bo'ladi, gudrondan bo'ladi deb turib aytilgan. Shuning uchun bu narsalar johiliyatning da'vosi ekanligini ham bilishimiz kerak. U Makka mushriklari qiladigan odat bo'lgan. G'ino, ya'ni bu musiqa aytib shu musiqa asboblarini cholib, ashulla aytib, bema'ni gaplarni aytib o'tirishlik. Bular lag'u, shaytonni so'zi deb e'tiborga olinadi. Shuning uchun ham inson mana shu qo'shiqlarni harom ekanligini bilish kerak. Bu narsalar halol emas. Qanday qilib hozirgi kunda chiqib olib turib, ba'zi saroy mullalari halol bu, ham qo'shiqda hammasi ham harom emas deb aytadi. Qo'shiqchi odamlarni o'zlari shu artist bo'lgan odamlarni o'zlari tavba qilib chiqyapti. Astag'firulloh, biz qaytib qilmaymiz bu narsalar deyapti. Tavba qildim deyapti. O'zlari bilyapti shu narsani. Bu Allohning hidoyati qilib qo'yganligi bu ularni. Lekin mana bu yerda saroy mullalari bo'lsa, yo'q, hammasi ham harom emas, qani dalil deydi. Ularga dalil keltiradigan bo'lsangiz, o'ng quloqdan kirib, chap quloqdan chiqib ketadi. Mana bu qo'shiq iymonni zaiflashtiradi va hamda qalbni qotiradi. Ma'siyatlarni insonga ma'siyatlarni yengil qilib qo'yadi. Qarang, birinchi navbatda mana shu qo'shiqda balosini, iymoningizni zaiflashtirib tashlaydi. Ikkinchi navbatda qalbingizni qotiradi. Uchinchi navbatda ma'siyatlar arzimagan narsaga aylanadi. Siz qaysi firqadan bo'lishni xohlaysiz deb turib sizga aytilsa, albatta men jannat ahllaridan bo'lishni xohlayman deb turib aytasiz. Bo'lmasa siz tilingizni ehtiyot qiling deb aytiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Ayollarga bo'lgan mening nasihatim deb nomlangan Muqbil ibn Hadi rahimahullohning qizlarini kitoblarini dars qilib davom etkizamiz. Mana o'tgan safargi darslarimizda biz asosiy tilning ofatlari haqida gaplashib ketayotgan edik. Mana bu tilning ofatlari haqida mana nihoyatda muhim bo'lgan ma'lumotlarni o'tyapmiz. Mana o'tgan safargi darslarimizda mana shu tildan sodir bo'ladigan shirkni nihoyatda yomon ekanligini, kufrni, bid'at gaplarni gapirib yuborishlik, mana shu narsalarni nihoyatda yomon ekanligini o'tdik. Va yana shu bilan birgaida inson mana shu
gapirayotgan gaplarda nihoyatda haddidan oshishligi, mana shu narsalarni yomon ekanligi aytib o'tildi. Xo'p, yana shu bilan birgalikda haqsiz talashib tortishuvlar va yana shu bilan birgalikda mana shu la'nat o'qishlik, bular nihoyatda yomon narsa ekanligi o'tgan safargi darslarimizda aytib o'tdik. Xo'p, yana shu bilan birgalikda mana shu tilni ofatlaridan yana ba'zi bir mavzular qolgan, mana shularni ham inshaalloh o'qib qo'yishlikka harakat qilamiz. Xo'p, yana shu bilan birgalikda eslatib o'tamizki, mana hammamizga ma'lum, tilni ofatlari haqida boshqa mavzular haqida gapirgandan ko'ra mana shu mavzuda ko'proq gapirganlar. Nima uchun sabab deb aytiladigan bo'lsa, chunki sababi ko'pincha inson mana shu tilida bo'lar bo'lmas gaplarni aytadi. Ko'pincha. Hatto mana inson o'zini og'zidan chiqayotgan gapga e'tibor bermaydi. Bu haqida mana Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning hadislarini ham biz o'tib ketgan bo'ldik. Ya'ni inson shunday bir gapni gapiradiki, e'tibor bermaydi. Shu sababli inson jahannamiy bo'lib ketadi, na'ud billah. Va yana inson shunday bir gaplarni gapiradiki, shu sababli inson jahannamiy bo'lib qoladi yoki bo'lmasa jannati bo'lib ketadi. Mana shu ma'lumotlarni o'tgan safar qisqacha aytib chiqqan bo'ldik. Endi yana navbatdagi gapirmoqchi bo'lgan narsamiz, ya'ni bugun ham bir qancha mavzular haqida gaplashlikka harakat qilamiz, Robbimiz qodir qilgancha inshaalloh. Xo'p, inson mana shu tilida shikoyat qilish masalasi. Mana bu shikoyat qilish ba'zi o'rinlarda shariat ruxsat beradi, ba'zi o'rinlarda shariat ruxsat bermaydi. Asosiy shikoyat qilish tilni ofati bo'ladi. Qachon? Qachonki shikoyat ko'p bo'lib ketadigan bo'lsa. Va hamda shu shikoyat sababli norozilik, qadarga norozichilik bildirishlik hosil bo'ladigan bo'lsa. Ammo bunaqa bo'lmasa, ya'ni bu joiz bo'lgan suratlari bor. Joiz bo'lgan suratlaridan mana Imom Buxoriy rahimahulloh Oyisha onamizdan bir hadisni rivoyat qilib keltiradi. Oyisha onamiz ya'ni varo sah deb turib aytadilar. Ya'ni bu degani voy boshimay deb turib aytadilar. Ya'ni boshi og'riganligini alomat. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bal ana varo sah deb turib aytgan. Yo, balki meni boshimay deb turib aytganlar. Ya'ni meni boshim og'riyapti degandek ma'noni aytganlar. Demak, mana shu shikoyat qilishlik, inson o'zini kasalini masalan birovga aytishlik, mana shunga o'xshagan narsalar bular joiz. Bular joiz. Masalan, inson bir zulm ko'radigan bo'lsa, zulm ko'radigan bo'lsa, mana shuni shikoyat sifatida aytishlik joiz bo'ladi. Masalan, bu haqida Alloh subhanahu va taolo Niso surasini 148-oyatda aytadiki, la yuhibbullohul jahra bis-su'i minal qawli illa man zulim va kana Allohu samian alima. Alloh subhanahu va taolo yomon so'zni jahri qilishni yaxshi ko'rmaydi. Illoki zulm qilingan kishi bo'lsa u mustasno. Alloh taolo o'zi eshituvchi, biluvchi bo'lgan zotdir. Demak, mana bu oyatni mana ma'nosidan nima kelib chiqyapti? Ya'ni yomon so'zni jahri qilishlikni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Demak, bu mumkin emas degan. Illo zulm ko'rgan kishi bo'lsa u narsa mumkin degan bir ma'no bor. Ulamolar Shavkoniy rahimahulloh mana shu oyatning tafsirida aytadiki, Fathul Qodir kitobida keltirgan buni. Ulamolar mana shu yomonlikni jahri qilish kayfiyati haqida ixtilof qilgan. Ya'ni shu zulm ko'rilgan kishiga joiz deb aytilyapti hozir. Bu nima qilish deb aytilsa, shu bitta so'zlardan bittasi kim sizga kelib turib zulm qilsa, ana shu insonni duoibat qilish joiz ekanligi. Duoibat qilishlik joiz. Bu narsa sahobalarning ichida bo'lgan. Bu narsa ba'zi bir tobeinlardan bo'lgan. Ba'zi bir kishilarda sodir bo'lgan bu narsalar. Bu haqida biz boshqa darslarimizda o'tib ketganmiz bu ma'lumotlarni. Ya'ni masalan ba'zi holatlarda masalan insonga bir da'vatiga chiqarayotgan ilmiga ba'zi insonlar zarar beradi. Ilgari tarixda bo'lgan shunga o'xshash holatlar. Shunda duoibat qilgan bu solih insonlar. Mana shunaqa zarar berayotgan kishilarni duoibat qilganki, ana shu kishilar shunday ana shu joylarda nihoyatda bir hayotini oxiriga borib turib nihoyatda xor bir o'lim topganliklari ko'p rivoyatlarda kelgan bu narsalar. Ya'ni mana shu deb aytgan ba'zi ulamolar va yana aytadiki, ana shu kimda kim zulm qilgan bo'lsa, ana shu insonga yomon so'zni jahri qilib aitsa bo'laveradi degan so'zlarda bor. Masalan, bu degani falonchi menga zulm qildi. Masalan, doim aytamiz bu narsani. Misol uchun, mana saroy mullalari chiqib turib, odamlarga ilmni berkitishlik bilan zulm qilish holatlari yoki bo'lsa davlat o'laroq odamlarga zulm qilish holatlarini mana bu narsalarni biz aytib o'tyapmiz. Xo'p, yana shu bilan birgalikda ulamolar aytgan narsalardan insonga ba'zi bir holatlarda masalan
bir zulüm ko'rgan holatda ba'zi so'zni hatto küfür gapini ayt deb tur, masalan bir kishini boshiga qilich taqib tursa yoki bo'lsa otaman küfür gapini gapirmasang deb turadigan bo'lsa, mana shu holatda küfür gapini gapirib yorsa joiz bo'ladi deb turib aytgan ulamolar. Mana shu holatda küfür gapini gapirsa joiz bo'ladi deb turib aytgan. Ya'ni mana shunga o'xshagan bu oyatdan maqsad la yuhibbullohu al-jahra bis-su illa minal qawli illa man zulim. Ya'ni mana shu so'zdan yomonlikni jahri qilishni Alloh yaxshi ko'rmaydi, illo zulm ko'rgan kishiga mustasno. Bu boshqa oyatlarda ham kelgan bu. Ya'ni bir inson zulm ko'radigan bo'lsa, ana shu holatda bir zulmini aitsa bo'ladi. Demek, yuqorida aytib o'tganimizdek, mana bir kishi zulm ko'radigan bo'lsa, aytishli joiz bu narsa. Xo'p, bu haqida bir hadis keladiki, mana shu hadis mana la yul vajid zulmun yuhillu irdahu va uqubatahu degan hadis kelgan sahih hadislardan. Ya'ni bu degani boy odam. Ya'ni bir boy odamki, misol uchun qanaqa boy deb aytiladigan bo'lsa, ya'ni inson haligi bir odamdan qarz oladi boshqa odamdan. Ana shu qarzini cho'zib yuradi, bermaydi. Mana shu odamni la yul vajid deb, ya'ni boy odamni cho'zib yurishi deb aytilgan. Ya'ni masalan siz birovdan qarz olgansiz-da, lekin bermasdan yuribsiz. Ha beraman-da, hozir so'ramayapti-yu. Ha beraman-da, hozir hali vaqt kelmadi-yu deb turib, mana shunga o'xshagan holatlar. Mana shunaqa puli bor bo'lib turib, berish kerak bo'lib turib, bermasdan yursa bu Rasululloh nima degan? Zulmdir bu narsa degan. Yuhillu irdohu, shuni obro'sini halol qilib qo'yadi. Va hamda uqubatini halol qilib qo'yadi degan, ya'ni jazo bersa bo'ladi. Ana shu obro'sini halol qilib qo'yadi degan nima degan desa, ya'ni bu inson qarz olib turib, odamlarning qarzini to'lamas ekan deb turib gapirishli joiz va yana hokimga olib borib turib jazolatishli joiz bo'ladi. Mana shu narsalarni ulamolar aytib o'tgan. Demek, bu xususan, ya'ni mana shunga o'xshagan joiz bo'lgan holatlari bor. Lekin hozir bu joiz bo'lgan holatlardan ko'ra bizga muhimroq bo'lgan narsa insonni mana shu shikoyatlarini, ya'ni tili bilan shikoyat qilishlik bu tilni ofatlari bo'lishligini ham bir qator bilishimiz kerak. Va yana joiz bo'lgan suratlardan, masalan Allohga shikoyatingizni aytsiz, dardingizni aytadigan bo'lsangiz, bu narsa sabrga zid emas. Bemalol aytsiz bo'laveradi. Masalan ba'zi erlar bor, uyga keladi, xotiniga urgan, tazyiq o'tkizgan, doim masalan qiynagan. Mana shu holatda bo'ladigan bo'lsa ham, mana shu holatda bo'ldi, men sabr qilib o'tiraman deb aytadimi? Sabr qilib o'tirsa o'tiraveradi. Bu narsada gap bo'lmaydi. Sabr qilib o'tir deb ham aytamiz masalan. Lekin shu bilan birgalikda masalan Allohga dardini shikoyat qiladigan bo'lsa, bemalol shikoyat qilinaveradi. Mana zero Yaqub alayhisalom o'zini farzandini Yusuf alayhisalomni yo'qotadi. Bu shunday Yusuf alayhisalomki, u baxt qushi bo'lgan. Chunki farzandi, ya'ni shu bilan birgalikda bu payg'ambar bo'lgan. Otasi bilgan buni. Mana shunda Yaqub alayhisalom go'zal sabr qilaman dedi. Sabrni o'ziga o'zi mana shu payg'ambar Yaqub alayhisalom va'da berdi. Demak, qaysi bir payg'ambar agar va'da beradigan bo'lsa, va'dasiga xilof qilmaydi. Balki nima deb aytgan? Innama ashku basi va huzni ilalloh. Men mana shu g'amginlik holatlarimni Allohga shikoyat qilaman deb turib aytgan. Demak, mana bu holatda Alloh subhanahu va taologa shikoyat qilyapti. Ya'ni qaysi holatda deb aytiladigan bo'lsa, mana shu qiyinchilikda turgan holatda. Yana shu bilan birgalikda mana Ayyub alayhisalom hammamizga mashhur. Mana shu kishini o'zi holat, ya'ni mana shu kishi haqida Alloh subhanahu va taolo xabar beradi. Mana Qur'oni Karimda kelgan Anbiyo surasini 83-oyatida. Ya Ayyub alayhisalomning so'zlaridanki, "Massan ya durru va anta arhamur rohimin." Ya Alloh, meni zarar ushadi. Sen o'zing rahim qiluvchilarning rahimlisisan deb turib aytgan. Ya'ni mana bu yerda shu bo'lgan voqea o'zi mana hammamizga mashhur bu qissa, baliq yutib olish qissasi. Demak, mana bu yerda payg'ambarlarning mana sabrlari bor. Demak, sabr qilish Allohga shikoyat qilishga masalan zid kelmaydi. Shuning uchun ham sabr qilinadi yoki bo'lmasa inson Allohga shikoyat qilinadigan bo'lsa ham, ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz Allohga shikoyat qilishlik bu sabrga zid emas. Lekin ba'zi bir kishilarni mana Allohni shikoyat qilayotganligini ko'rasiz. Ya'ni bu Allohni shikoyat qilayotganligi shu darajada bo'ladiki, ya'ni shunaqa tilidan ba'zi bir bema'ni so'zlar chiqib ketib qoladi. Masalan, farzand ko'rdingizmi deb aytiladigan bo'lsa, farzand ko'rmadim, Alloh menga bermadi farzand deb turib Allohga yomon gumon qilib qo'yadi.
Mana shunga o'xshash holatlari bor. Shuning uchun ba'zi bir ulamolar mana Madarijus Salikin kitobi Ibn Qoyyim rahimahulloh keltiradilar. Iza taratka baliyatun fasbil laha. Sabrul karimi innahu bika a'lamu. Agar senga biron bir musibat yetadigan bo'lsa, sen shunga sabr qilgin. Ulug' zotni sabrida, ya'ni ulug' zot Alloh taolo buyurgandek sabr qilgin. Zero o'zi Alloh taolo seni biladi. Agar sen odam bolasiga shikoyat qiladigan bo'lsang, sen odam bolasiga shikoyat qilsang deyapti mana. Tashkur rahima Alloh subhanahu va taoloni sen o'zing shikoyat qilib qo'yayotgan bo'lasan. Rahim qilmaydi, senga rahim qilmaydigan insonga shikoyat qilayotgan bo'lasan. Yani bunu holat tili mana shuni aytib turadi-da, unday bo'lyapti, ishim yurishmayapti, unaqa bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti deb turib aytishlik, bu Alloh subhanahu va taolo sizga berib qo'ygan narsalarni xuddi odamga shikoyat qilish, ya'ni bu Allohni shikoyat qilish degan gap. Mana bu endi bizga asosiy tegishli bo'lgan mavzu, mana bu ayollarni nihoyatda ko'pchiligi mana shu shikoyat juda ham ko'pchiligini tilida mana shu ahamiyat bermaydi, e'tibor bermaydi. Shu sababli jahannam ahlini aksari bo'ladi degan Rasululloh. Nihoyatda ko'p shikoyati bo'lganligi uchun. Imom Muslim o'zlarini sahihlarida bir hadis keltiradilar Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda hayit namoziga qatnashdim dedilar. Rasululloh birinchi kelib hayit namozida hech narsa qilmasdan, xutba ham aytmasdan, ozon ham iqoma ham aytmasdan shunday namozni boshlagan. Keyin Bilolga suyanib turadi, namoz o'qib bo'lib Bilolga suyanib turadi. Allohdan taqvo qilishga buyuradi. Allohni to'atiga buyuradi. Insonlarga pand nasihat qiladi, odamlarga eslatadi. Keyin mana eslatib ayollarni oldiga keladi. Ayollarga ham pand nasihat qiladi. Ularga ham eslatadi Rasululloh. Shunda aytadiki, tasaddaqna sadaqa qilinglar. Fa inna aksarakunna hatobu jahannam. Sizlarning aksaringlar jahannamning o'tini bo'ladi deb turib aytgan. Aksaringlar jahannamiy deb turib aytdilar. Shunda ayollarning o'rtasidan yuzlarida bir sevkillari bor bo'lgan ayol kishi turib keldi. Ey Rasululloh, nima uchun dedi? Nima uchun deb aytganda Rasululloh javob berdilarki, li annakunna tukthirna shaka va takfurna al-ashir. Chunki sizlar ko'p shikoyat qilasizlar. Va hamda ashir, ya'ni erlarga nonko'rlik qilasizlar deb turib aytdi. Mana ko'p shikoyat qilishlik. Mana shu narsa halok qilyapti mana bu yerda ham. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuni ayollarga aytayaptiki, sizlar ko'p shikoyat qilasizlar. Va hamda takfurnal ashir, erlarga nonko'r bo'lasizlar deb turib aytdi. Shunda ayollar mana shu yerda mana ayollarni, sahobiy ayollarni qaray himmatini. O'zlarini bezaklarini o'zlarini taqinchoqlarini Bilol radhiyallohu anhuni shunday bir yoyib turgan matosiga tashash, ya'ni sadaqa qildi. Rasululloh chunki sadaqa qilinglar deb turib aytgan edi. Bu yerda yana bizga bir foydaki, ya'ni sadaqa qilishning insonni jahannamdan to'sadi. Buni boshqa hadislarda ham o'tib ketdik o'tgan safargi darslarimizda ham. Garchi yarim to'xurmo bilan bo'lsa ham inson jahannamdan qutulib qolishlik kerak bo'ladi. Demak, mana shu yerlar bizga muhim. Mana shu yer mana muhim. Demak, mana bu hadisga e'tibor beradigan bo'lsangiz, shikoyatni ko'p qiladi deb turib aytyapti. Haqiqatan bunday holatimizga qarang. Mana Ibrohim alayhisalomning bir qissasi bor, mashhur qissasi. Buni ko'pchiligimiz eshitganmiz, bilamiz. Lekin bir qisqacha shu kerakli bo'lgan joyini aytib qo'yaman. Ibrohim alayhisalom o'zini farzandi Ismoil alayhisalom bilan bir necha yildan beri ko'rishmagan bo'ladi. Chunki mana o'zi farzandini Makkaga tashab o'zi ketgan bo'ladi. Keyin hali yosh katta bo'lgan vaqtda keladi. 3 marta o'zi orada keladi, 3-uncisida ko'rishadi. Ana shu yerda birinchi kelishida kelgan vaqtda Ibrohim dey zot nima qilganlar uyga kelgan. Qarasa Ismoil alayhisalom yo'q. Qani degan? Ha yo'q, u bir yoqqa chiqib ketdi deb turib aytgan. Holatinglar qanday deb turib aytgan. Mana shu yerda shu ayol faqat holatini shikoyat qilishni boshlagan. Biz yaxshi yashayishimiz yaxshi emas, unday bunday deb turib shu darajada shikoyat qilgan. Shunda bu yerda Ibrohim alayhisalom nihoyatda zaki inson edilar. Mana shunday otalarga hozir kunda insonlar muhtoj. Mana shunda Ibrohim alayhisalom aytadilarki, eris kelsa aytib qo'ying, ostonasini almashtirib olsin dedi. Ostonasini almashtirib olsin degan. Shunda ketadi. Keyin Ismoil alayhisalom kechki vaqtda keladi. Kelgan vaqtda mana ayollari aytadiki, bir yosh katta otaxon kelib ketdi dedi. Ha nima dedi deb aytgan vaqtda ostoningizni almashtirishga buyurdi degan. Ana shunda Ibrohim alayhisalom tushunib yetadiki, ha bu meni otam edi. Bor sen uyingga ketaver dedi.
Mana shu ostonadan Murod shu ayolni taloqini berishga buyurgan. Borsa uyingga ketaver degan. Demak, mana bu yerda bunga o'xshagan ayollardan, ya'ni bu yaxshilik chiqmaydi degan. Qarasiz, nihoyatda ko'p shikoyati bor. Doim eridan shikoyat qilgan, doim boshqa o'zini yashab turgan holatidan. Mana bunday ayollardan imom bo'lgan, Imom Buxoriy deb bo'lgan, Imom Ahmad deb bo'lgan insonlar chiqadi bo'ylaysizmi? Doim shikoyat qilsa, o'zini farzandini mana shu darajada holat borki bizda. Na'udzubillah. Ya'ni farzandini otasiga qayrab katta qiladi. Mana shu holatni men arablarda ko'rib hayron qoldim. Arablarda mana o'zimiz arab diyorlarida o'qiganmiz. Ya'ni arablarda holat shuki, o'zini farzandini katta qilganda mana shu seni otang nihoyatda u qahramon inson, nihoyatda bir pahlavon inson deb turib katta qiladi. Lekin na'udzubillah biz aksar holatda shu otang o'zi bo'mag'ur odam, otangni ota-onasi ham shunaqa, u aka-ukalari ham shunaqa deb turib mana shu holatda katta bo'lamiz-a biz. Shuning uchun ham doim mana shu yosh bolalar ham fikri kalta bo'lib mana onasini fikriga qaytib qoladi. Mana bu holatlar nihoyatda ishkal bo'lgan holatlar. Demak, mana bu yerda biz asosiy hozir bilgan narsamiz, ya'ni bo'lar bo'lmas narsalarga hadib shikoyat qilavermaslik kerak. Tilda tiyishlik kerak. To'g'ri kelgan insonga shikoyat qilinavermaydi. To'g'ri kelgan insonga. Qachon shikoyat foydasi bo'lsa, keyin qilinadi. Misol uchun mana bir er bor, xotiniga doim zulm qilaveradi, zulm qilaveradi, zulm qilaveradi. Shunda masalan bir ahli ilmni oldiga borilsa, yoki biron bir qozini oldiga boriladigan bo'lsa, meni erim mana shuna qilyapti, deb turib aytib, holatni tushuntirib, men erim bilan ajrashmoqchiman, yashamoqchi emasman, deb turib aytib, holatni tushuntirsa, mana bu holatni ulamolar nima deydi? Bu shikoyat yomon shikoyat emas deb aytadi. Bu joiz bo'lgan holat. Chunki o'zini haqqini talab qilyapti. Ayol kishi mana shu holatda mana o'zini haqqi bor. Demak, asosiy bu ma'lumotni tushundik. Xo'p, yana shu bilan birgalikda mishmish bo'lgan gaplar. Mana shu ham tilni ofatlaridan. Zero Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda Mug'iro ibn Shu'bani hadis keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo sizlarga ota-onalarga oq bo'lishni harom qildi va qizlarni tiriklayin ko'mishni harom qildi. Bu jahiliyat davrida bo'lgan. Hozir ham bor ota-onalarga oq bo'lish. Jahiliyat davrida mana shu qizlarni ko'mishlik nihoyatda mashhur bo'lgan. Va hamda ber, ber deb o'zi birodan narsa oladi-da, lekin o'zi bermasligini qaytardi. Mana shu holatni Alloh taolo harom qildi. Ya'ni va man'a va had. Ya'ni birodan biroga bermaydi o'zi, lekin o'ziga olaveradi. Mana shu holatni Alloh taolo harom qildi. Va hamda yana Alloh subhanahu va taolo sizlarga 3 ta narsani yomon ko'rdi degan. Qilu qolni, ya'ni mishmish gaplarni yomon ko'rdi Alloh taolo. Demak, Alloh yomon ko'rsa, bu Allohning sifati bu. Alloh yomon ko'ryapti. Biz ham mana shu narsalarni yomon ko'rishimiz kerak. Va hamda ko'p savol berishlik, hadib savol beraverishlik. Masalan, hozirgi holatda ham masalan savol berilaverganda bema'ni bo'lgan savollarni bermaslik kerak. Keraklik, muhim bo'lgan savollar. Hadib ko'p savol, ya'ni bir narsani takror-takror so'ravermaslik kerak. Masalan, hozir kunda ba'zi odamlar namozni boshdan oxirgacha sifatini aytib bering deb doim mana shu savolni beradi. O'zi alohida mana shu savollar berilmasin deb turib, shu haqida to'liq bir fiqh darslari, boshqa darslar qilinib chiqilganda mana shu darslarda eshitish kerak bo'ladi. Chunki unga tayyorlanib, alohida gapiriladi u narsalar. Kitoblarda ko'riladi, ulamolarning ma'lumotlari, hadislarda ko'riladi, oyatlar, tafsirlari ko'rilib, alohida gapiriladi. Demak, ko'p savol berishdan ham mana bu yerda Alloh taolo shuni yomon ko'rdi va hamda molni zoya qilishni ham yomon ko'rdi. Molni zoya qilish, bo'lar bo'lmas narsalarga ishlatishlik bu molni. Doim lataputi sotib olaveradi. Ba'zilar kiyim jinnisi bo'ladi-da, doim lataputi. Mana bu holatni ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yomon ko'rganlar. Ta'isa Abdul Xamila, shu arzon kiyimlarni quli, qimmat kiyimlarni quli, u halok bo'lsin u degan. Halok bo'lsin deb tur Rasululloh ana shuni haqqiga duoibat qilganlar. Xullas, mana shu qiylu qol. Mana bu holatda ayollar ichida nihoyatda ko'p mana shunda haddan tashqari oshib ketganlar ham bor va hamda hammasi unaqa ham emas, balki oz holatda bo'lganlari ham bor. Ba'zilari o'zlarini, ba'zi ayollar deyaptilar mana, o'zini tilini nihoyatda mana shu qiylu qol mishmishlarga shunday berib tashlagan. Illa Alloh rahim qilgan kishilar mustasno. Xullas qiylu qolni ma'nosi Ibn Abdulbar aytadilarki, o'zi qiylu qoldan maqsad mana shu hadisda. Foydasi yo'q bo'lgan gaplarni gapirishlik, foydasi yo'q bo'lgan gaplarni gapirish. Ko'pincha mana shu gaplar g'ibat bo'ladi. Bir bema'ni xato gaplar bo'ladi, yolg'on bo'ladi. Yana qiylu qolni eng yomon ko'pincha bo'ladigan holatlarda omma bilan o'tirgan holatda. Ya'ni ilmsiz bir omma kishilar bilan o'tirgan holatda shu bir botil bo'lgan gaplarga kirishlik.
Mana shu holatlar ko'p bo'ladi. Deyarli g'ibatsiz majlis bo'lmaydi. Doim yo g'ibat va hamda yolg'on shunga o'xshagan narsalar bo'ladi deb turib Ibn Abdulbar rahimahulloh shuni keltiradilar. Vallohu alam. Xo'p, yana shu bilan birgaida mana shu tilni ofatini bilaylikki, bu tilni ofati. Misol uchun siz ibodat qilyapsiz, ro'zadorsiz. Lekin mana shu tilni xatolari sababli ro'zador insonni ajri noqis bo'lishini ham bilaylik. Tilni xatolari sababli ro'zador kishini ajri noqis bo'ladi. Demak, mana shu tilni ofatlardan deb aytiladi. Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni hadis keladi. Aytadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdiki: "Man lam yada qawla zur wal amala bih, falaysa lillahi hajatun fi ay yada ta'amahu wa sharabahu." Qaysi bir kishi yolg'on gapirishni va hamda shu yolg'onga amal qilishni tashamaydigan bo'lsa, ya'ni yolg'on gapirish va hamda yolg'onga amal qilishni tashamasa, ya'ni bu degani roza tutib turib, tinmay yolg'on gap gapirsa, shunga amal qilib yuradigan bo'lsa, u o'zini taomini, sharobini tashaganligida Allohga hech qanday bir hojati yo'q. Ya'ni bu degani savobsiz ajr mukofotsiz bo'lib qoladi degan ma'noda deydi ulamolar. Va hamda yana Imom Ahmad o'zini musnadida Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan hadis rivoyat qilib keltiradilar. Aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ba'zi ro'zador kishilar borki degan, rubba soimi, hazzuhu min siyamihi al-ju' wal-atash. Ba'zi ro'zador odamlar borki, roza tutganligidan buni ulushi faqat och qolganligi va chanqaganligi bo'ladi. Va yana ba'zi bir kechalari namoz o'qib chiqadigan insonlar borki, kechasini namoz o'qib chiqqanligini ajr mukofoti faqat o'zini charchashligi bo'ladi, xolos, ajr mukofoti yo'q bo'ladi unda" degan. Demak, bu yerda roza degan narsa o'zi aslida as-siyam deb aytiladi arab tilida, roza degani. Ba'zi insonlar bu faqat shu yemoq ichmoqdan tiyilish deb o'ylaydi bu narsani. O'zi aslida unaqa emas. Balki yemoqdan ham, ichmoqdan ham boshqa tilni ham har xil gaplarni gapirishdan tiyiltirish kerak bo'ladi. Mana shu yer bizga kerak. Mana shu tilni ofati. Shuncha inson mehnat qilib ibodat qiladi, shuncha mehnat qilib ibodatlar, amallar qiladi-yu, lekin shunday yo'q qilib tashlaydi. Misol uchun yana bitta narsalardan mana shuni, ya'ni inson u eskida bir masalan odamlarga sadoqatlar berib, yaxshi amallar qilib yurgan bo'lsangiz, endi keyinchalik qilmay qo'ygan bo'lsangiz, mana shu keyinchalik qilmay qo'ygan bo'lsangiz, ana shu ajringiz turadi, ajr mukofotingiz. Lekin keyinchalik ana shuni tilingizda gapirib turib botil qilib qo'yishingiz ham mumkin. Tilingizda gapirib ana shu amalni yo'q qilib qo'yishingiz ham mumkin. Xo'p, qanaqa bo'ladi? Ana shu eski qilgan amalingizni maqtaysiz. Ha, men mana shu narsalar qilganman, u palonchi odamga shuncha yaxshilik qilib qo'yganman, bunga mana shuncha yaxshilik qilib qo'yganman deb turib maqtaysizda, shu bilan amalingiz habati bo'lib ketadi, na'udzubillah. Chunki mana bu sum'a deb aytiladi. Riyo sum'a deb aytiladi-yu. Mana hoja ko'rsin, hoja eshitsin deb turib o'zimizda nihoyatda mashhur bo'lgan gaplar. Birov ko'rishi, birovni eshitirish uchun. Yoki xuddi shunaqa bir kishi gunoh ish qilgan bo'ladi. U o'zi hech kimga aytmayotgan, yashirayotgan, bekitgan gunohi bo'ladi. Lekin keyinchalik uni zohir qilib qo'yadi. Keyinchalik uni zohir qilib qo'yishli holatlardan, ya'ni bittasi nima deb aytiladigan bo'lsa, nima deb aytiladi? Ya'ni men mana shu gunohni qilib yurardim, undayida, bundayida deb turib aytadi. Demak, mana shunga o'xshagan holatlar bor. Ya'ni mana shu tilni ofatlardan mana shu narsalarni bilishimiz kerak. Xo'p, yana shu bilan birgalikda al-g'ina degan narsa bor. Ya'ni ashulla, musiqa narsalarini chalib yurishlik. Bundan maqsad ashu g'ino deb aytiladi, harom bo'lgan narsa. Ya'ni bu masalan ba'zi bir she'rlar bo'ladi, shunaqa she'rlar bo'ladi, ba'zi qo'shiqlar bo'ladi, nihoyatda bema'ni bo'ladi. Misol uchun ayol kishini yanoqlarini sifatlab beradi, qaddi-qomatlarini sifatlaydi. Va hamda yana shu bilan birgalikda jinsiy bo'lgan bir xohishlarni qo'zg'atadigan bir qo'shiqlar bo'ladi. Haromlarni muboh qilib beradigan darajadagi narsalar bo'ladi. Masalan, aroqlar bo'ladi ba'zida. Shunday xullas, hozir bizga kerak bo'lgan narsa g'ino. Ya'ni bu musiqa aytib, shu musiqa asboblarini cholib, ashulla aytib, bema'ni gaplarni aytib o'tirishlik. Bular lag'u, shaytonning so'zi deb e'tiborga olinadi. Ba'zi mufassir bo'lgan ulamolar aytadiki, "Vastafsiz man istata'ta minhum bi sawtika va ajlib alayhim bi khaylika va rijlik va rajlik." Sen o'zing qodir bo'lgan kishilarni o'zingni ovozing bilan olib ketaver degan. Mana shu yerda bizga o'zingni ovozing bilan degan joyi, mana shuni ulamolar nima deydi? Mana shu qo'shiq, g'ino, musiqa deb aytadi. Shuning uchun inson masalan ba'zida ma'nosi yaxshi bo'lgan she'rlarni aytsa bo'ladi. Ulamolar ruxsat bergan. Lekin ma'nosi tamomiy buzilib ketgan, faqat sevgi muhabbatdan iborat, sensiz kecham o'laman men deb mana shunga o'xshagan gaplarni gapirishlik bu joiz emas bo'ladi.
Çünkü kamida lag'u bo'ladi, kamida lag'u. Joiz emas bo'lgan gap bo'ladi. Shuning uchun ham mana bu ma'lumotlar haqida ulamolar alohida kitoblarni yozgan. Mana shu hasatdan shunga tegishli bo'lgan Ibn Qoyyim rahimahullohni Ig'osatul Lahfan degan kitoblari bor. Mana shuni, ya'ni o'qishni bilgan kishilar o'qisa nihoyatda foyda. Yana hamda shu bilan birgalikda Shayx Halvoniy rahimahullohning mana shu lag'u musiqa asboblarini harom ekanligi haqida aytgan narsalari bor. Shuning uchun ham inson mana shu qo'shiqlarni harom ekanligini bilish kerak. Bu narsalar halol emas. Qanday qilib hozir kunda chiqib olib turib, ba'zi saroy mullalari halol bu, ham qo'shiqda hammasi ham harom emas deb aytadi. Qo'shiqchi odamlarni o'zlari shu artist bo'lgan odamlarni o'zlari tavba qilib chiqyapti. Astag'firulloh, biz qaytib qilmaymiz bu narsalar deyapti. Tavba qildim deyapti. O'zlari bilyapti shu narsani. Bu Allohning hidoyati qilib qo'yganligi bu bularni. Lekin mana bu yerda saroy mullalari bo'lsa, yo'q, hammasi ham harom emas, qani dalil deydi. Ularga dalil keltiradigan bo'lsangiz, u o'ng quloqdan kirib, chap quloqdan chiqib ketadi. Shuning uchun ham inson nihoyatda ehtiyot bo'lishligi kerak bo'lgan narsalardan. Va hamda mana shu kitobni muallifasi ham nasihat qilib aytayaptilarki, Alloh taolo sizni salomat saqlasin. Alloh taolo sizni salomat saqlasinki, qo'shiqlarni eshitishlikdan ehtiyot bo'ling. Mana bu qo'shiq iymonni zaiflashtiradi. Va hamda qalbni qotiradi. Ma'siyatlarni insonga ma'siyatlarni yengil qilib qo'yadi. Qarang, birinchi navbatda mana shu qo'shiqda balosini iymoningizni zaiflashtirib tashlaydi. Ikkinchi navbatda qalbingizni qotiradi. Uchinchi navbatda ma'siyatlar arzimagan narsaga aylanadi. To'rtinchi navbatda vaqt ham zoya bo'ladi. Vaqt tamomiy zoya bo'ladi. Demak, mana bu qo'shiq musiqalardan tamomiy ehtiyot bo'lishlik kerak. Ya'ni o'z aslida bu mavzular tamomiy alohida qilib gapirilib, bir to'liqroq gapirilishi kerak bo'lgan narsalardan, lekin qisqa-qisqa qilib o'zi bergan, shu qisqa uslubda gapirib ketganimiz bu ma'qul deb turib o'ylaymiz. Xo'p, yana shu bilan birgalikda, ya'ni bir xonadonda bir kishi agar vafot etadigan bo'lsa, baqir chaqir qilib yig'lashlik. Mana shu narsa ham bu tilni ofatlaridan. Chunki og'izdan chiqadi. Voydod deb turib mana shu yig'lab, siz o'lishni o'rniga men o'lsam bo'lmasmidi? Meni bellarimning suyanchig'i otam yoki bo'lmasa onam deb shunga o'xshab yig'lashlar. Tamomiy baqir chaqir qilib yig'lashdik. O'tib ketganiga bir necha yil bo'lsa ham, xossatan hayit kunida to'planib turib, mana shu hayit bayram kunini motamga aylantirib, tamomiy yig'lash holatlari, mana shu narsalar o'zimizni diyorda nihoyatda ko'p. Men mana shularni bir yig'layotgan ayollarni shunday oldiga borib hayron qolardim shu yoshligimda. Shunday qarab, ko'zlardan yosh chiqmaydi. Ha, yig'lasanglar tuzi quruq yig'lamaysizlarmi deb turib aytardik. Shu ko'rib hayron qol, bor yo'qol deb turib aytardi o'zlari ham. Mana shular hali esse kulsa ham kerak. Ya'ni shu darajada holatda yig'lamaydi, ko'zdan yosh chiqmaydi. Chin qalbdan yig'lamaydi ular. Lekin shu bilan birgalikda ma'siyat gunoh kabirani qilyapti. U gunoh kabiraki mana shu niyoha baqirib yig'lashdik. Agar mana shu ayol tavba qilmasa degan Rasululloh. Mana shunaqa baqirib yig'laydigan ayol tavba qilmasa, ertaga badallari qo'tir bosib ketgan bo'ladi. Ustiga bir kiyim kiygiziladiki, u kiyim smoladan bo'ladi, gudrondan bo'ladi deb turib aytilgan. Shuning uchun bu narsalar johiliyatning da'vosi ekanligini ham bilishimiz kerak. Yo, Makka mushriklari qiladigan odat bo'lgan. Mana Ibn Mas'uddan hadisda keladi, aytadi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytib berganki, "Laysa minna man latamal hudud." Yanoqlarga urgan, cho'ntaklarini yirtgan, johiliyat da'volarini qilgan odamlar ular bizdan emas deb turib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Xo'p, demak buni ham tushundik. Yana shu bilan birgalikda insonni tili gohida zino qilib qo'yadi. Mana shu narsani ham bilaylik. Insonni tiliki bu til gohida zino qiladi. Bu haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarida bizga marhamat qilib aytadilar. Bu hadis Buxoriy Muslimda rivoyat qilingan hadis. Ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Aytadiki, men gunoh sag'iralarga o'xshagan mana bu Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytgan hadisdan ko'ra biron bir hadisni bilmayman deb aytgan. Ya'ni bu gunoh sag'ira emas, gunohga o'xshagan degan ma'noda. Maro aytu shay'an ashbaha billaman deb kelgan. Ya'ni gunohlarga o'xshagan Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytgan hadisdan boshqa men jomiroq bir hadisni bilmayman deb turib, Ibn Abbos mana shu yerda bir hadisni aytib beradilar. Innalloha kataba ala ibn Adam hazzohu min az-zina. Alloh subhanahu va taolo odam bolasiga, har bitta odam bolasiga, ala ibn Adam,
odam bolasiga zinodan bo'lgan nasibasini yozib qo'ygan. Demak, mana bu yerda insonni biz bilamizki, zinodan nasibasi bor. Mana shu zinodan bo'lgan nasibasi ilotsiz shu insonga kelib tegadi degan Rasululloh. Ko'zni zinosi qarash, tilni zinosi gapirish degan. Shu gapiradi, aldaydi, qizlar bilan bolalar gaplashadi, aldaydi. Siz undagi dedingiz, men sizni sevardim, men o'lardim, kuyardim deb turib, bu sal yengil gaplar. Undan battarroq bo'lgan haligi oxiri nariyog'iga o'tib ketiladi gaplar. Mana shunga o'xshash holatlar bor. Va yana xuddi ayol kishilarda ba'zilarda tamomiy buzilib ketgan bo'ladi, ular ham xuddi shunaqa. Erkak kishiga xuddi shunaqa bir muloqotlarni qiladi. Mana bu o'zi fitna, tamomiy fitna bu. Erkak kishini ham aldaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgandek, boshqa hadislarda kelgan, tamomiy aqlli bo'lgan erkak kishini aldab qo'yadi mana shu ayollar deb turib aytganlar. Demak, mana shu nafs, mana shu yerda hozir tilni zinosi gapirish degan Rasululloh va hamda nafs insonning nafsi. Orzu qiladi, xohlaydi. Farj bo'lsa, mana shuni hammasini tasdiqlaydi yoki bo'lsa yolg'onga chiqaradi. Insonning holati mana shu. Bu ba'zi hadislarda yana ham to'liqroq kelgan. Qo'l boradi, ushaydi, oyoq bilan yurib boradi, qo'l bilan ushaydi. Oxiri mana shu tasdiqlanadi deb turib aytganlar. Demak, inson hozir bizga kerak bo'lgan narsa mana shu tilni ofatlari. Ya'ni ba'zi tilni ofatlari borki, bu zino ekan. Mana shu narsani bilishimiz kerak. Demak, tilni odoblari nihoyatda ko'p. Bu haqida ulamolar alohida kitoblar yozgan. Xususan Ibn Abi Dunyoning kitoblari bor. As-Samtu va Adabul Lisan deb nomlangan va Haqiq rahimahullohning kitoblari bor. Demak, insonni shu tilini ofatlaridan ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun shoir aytadiki, alam taro mifta halfuadi lisana iza huwa abda ma yaqulu min al-fami. Ko'rmaysizmi? Qalbni kaliti til ekanligini deb aytgan. Ya'ni qalbni kaliti til, ya'ni insonda qalbida bo'lgan narsa tiliga chiqib keladi. Chunki iz huwa. Chunki mana shu til qalbdagi narsani og'iz yo'li bilan chiqaradi. Qancha-qancha jim turgan insonlar borki, uni gohida bir gap gapirishda ziyoda bo'lganligi yoki bo'lmasa noqis bo'lganligi sizni ajablantiradi. Bir gap gapiradi, u gohida oshirib yuboradi, gohida kam qilib gapiradi, sizni ajablantiradi degan. Mana bu ba'zida tilni ofati, ba'zida tilni balosi bo'ladi bu. Ba'zida yaxshiligi bo'ladi. Lisanul fata nisfun va nisfun fuadu. Yigit kishini tili u yarimi. Ya'ni yigit kishining tili insonning yarimi hisoblanadi. Chunki til bilan ko'p narsani hal qilib qo'yadi. Tilda mana ba'zi o'rinda nima degan? Mana Rasululloh inna minal bayani lasihro hadislarda kelgandek. Ya'ni mana shu bayondan sehr deb turib aytganlar. Ya'ni ba'zi gap gapiradi inson, mana shu gaplari sehrdek insonga ta'sir qiladi. Shu gap darajada gapiradiki, masalan bir oilaga borib turib, gapirib, masalan bir xotin kishiga erini yomonlaydi yoki erga xotinini yomonlaydi, o'rtasini ajrashtirib oladi. Mana shu narsalar, shuning uchun ham mana bu yerda ham mana bu baytlarda kelyaptiki, yigit kishining tili u yarimi, qolgan yarimi qalbi deb aytganlar. Endi faqat go'sht va hamda qon surati qoladi xolos. Agar mana shu haqiqatda til bilan qalb ikkita kichkina narsa. Shu yo'q bo'lsa inson majnunda o'zi, hech narsasi qolmaydi, hech kim e'tibor bermaydi. Demak, biz shu narsani bilaylikki, shu oya Alloh meni tilimni to'g'rilagin deb turib duo qilishni o'rganishimiz kerak. Bu haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisda aytadilar, bu hadisni Abu Davud rivoyat qilib keltirgan uzun hadis, lekin qisqa joyi bizga kerak. Va saddid lisani, meni tilimni to'g'rilagin. Mana shu narsalarni ya'ni yozib, yodlab olishimiz kerak. Va yana xuddi shunaqa boshqa hadislarda kelgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobalarga o'rgatgan hadis. Allohumma inni a'udhu bika min sharri sam'i va min sharri basari va min sharri lisani va min sharri qalbi va min sharri maniyi. Ya Alloh, men quloqimni yomonligidan va ko'zimni yomonligidan panoh so'rayman va hamda tilimni yomonligidan panoh so'rayman. Bizga kerak bo'lgan yeri mana shu yer. Va qalbimni yomonligidan panoh so'rayman degan. Mana shu xossatan inkalas. Shu duolarni yozib yodlab olinglar. Har bittamizga kerak bo'lgan mana shu joylari bular. Mana bu hadisni ham Abu Davud rivoyat qilib keltirgan hadis. Yana ba'zi bir mana shu hadislarga ba'zi baytlarda, ya'ni taliq berib turib, qo'shimcha berib turib aytilganki,
Tilini ey inson saqlagin. Til seni chaqvamasin, zero bu til ilon kabidir deb aytilgan. Qara ilonga o'xshatilgan. Qancha-qancha qabrda yotgan insonlar borki, shu tili sabablik. Shu tili sabablik. Mana shu til bo'lganligi uchun ham pahlavon bir shijoatli bo'lgan insonlar ham mana shu tili bor insondan hayiqib turadi deb aytilgan. Haqiqatan ham insonning og'zidan qanaqa bir gap chiqadigan bo'lsa, ba'zi yaxshi gap chiqadi, ba'zida yomon gap chiqadi. Insonni qo'rqitib turadi ba'zida. Xullas, hoz bizga kerak bo'lgan yeri mana shu tilimizga e'tibor berishimiz kerak. Chunki farishtalar yozib turadi. Yozishga muvakkal qilingan farishtalar bor. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid dedi Alloh taolo Qof surasini 18-oyatida. Biron bir so'z yo'qki, biron bir so'zni inson gapirmaydi, illo gapirsa hoziru nozir bo'lgan farishtalar bor dedi. Mana shu yerda ulamolar aytadiki, ma yalfizu min qawlin kalimasidagi min qawlin bu noaniq ism. Bu noaniq ism, ya'ni omni ifodalaydi degan. Bo'lib ham min qawlin deb turib min qo'shimcha kelyapti. Ya'ni biron bir so'z gapirsa, ana shu yerda farishtalar bor, shunday yozib qo'yadi degan. Demak, bugungi kunimizda nihoyatda ko'p bir ayollar bemalol gapirib tashlaydi. Tiliga e'tibor bermaydi. Go'yo bu tilda gapirishlik, ha bu amal masu deb turib o'ylab qoladi. Amal masu bu deydi. Lekin bu amal bu. Ertaga inson hisob qilinadi mana shu narsada. Agar yaxshi bo'lsa, yaxshilik bilan jazolanadi. Yomon bo'lsa, yomonlik bilan jazolanadi. Zero bu haqida Ubodatun Somit radhiyallohu anhudan bir hadis keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam og'ziga ishora qilib aytganlar. As-somtu illa min khoirin deb aytganlar. As-somit, ya'ni bu nima degani? Ya'ni jim turgin deb aytgan. Illo yaxshi gap bo'lsa, unda jim turmay qo'yavergin deb aytganlar. Va hamda Mo'oz radhiyallohu anhu shunda Rasulullohga aytadi: "Ey Rasululloh, biz shu tillarimiz bilan gapirgan narsa bilan azoblanamizmi?" deb aytgan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Mo'ozni shunday sollariga uratdi, aytadiki: "Ey Mo'oz, baraka topkur. Ey Mo'oz" deb aytganlar. Odamlarni jahannamga yuz tuban yiqilishini sababi illo mana shu tillari gapirgan narsa bo'ladi deb aytganlar Rasululloh. Kimda kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa, u yaxshi gapni gapirsin. Yoki yomonli gapni gapirmasin, jim tursin degan. Yaxshi gapni gapiringlar, qulu xoyro degan Rasululloh hadisni davomida. Yaxshi gapni gapiringlar, sizlar o'zlaringa ajr bo'ladi, foyda bo'ladi. Yomonlikdan jim turinglar, o'zlaring salomat qolasizlar degan. Haqiqatan ham mana shu og'zimizdan chiqayotgan narsa bu so'zimiz amal hisoblanadi. Chunki biz Ahli sunna va jamoani bunga ijmosini naql qila olamiz. Bu ijmoki iymon so'z va amaldir degan. Iymon so'z va amal. So'z qayerda bo'ladi? Asosiy tilda bo'ladi. Ulamolar endi buni taqsimlaydi. Ya'ni so'z qalb so'zi bor, ya'ni u qalbda e'tiqodi. Tilda so'zi bor. Tilda so'zi, ya'ni ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh deb turib inson musulmon bo'ladi. Va hamda amal deb aytilgan. Qalbda amali bor, tilda amali bor, a'zolarning amali bor. Mana shunday qilib bo'ladi. Demak, mana shu yerda bunga ulamolar ijmo naql qilib keltirgan. Biz buni usul e'tiqod ahli sunna val jamoa kitobida sharhlaganimizda ham aytib o'tganmiz va yana xuddi shunaqa nimada aytib o'tganmiz, buni aqida tahoviya kitobida ham sharhida aytib o'tilgan. Xo'p, demak, bizga kerak bo'lgan narsa mana shu tilda gapirishki bu amal ekanligini bilaylik. Bular bo'lmasga gapiravermaslik kerak. Bu bolalarni tarbiyasiga ham ta'sir qiladi bu. Nihoyat darajada ta'sir qiladi. Mana oyatlarda Alloh taolo aytgan. Va man ya'mal misqola zarratin khayran yara. Kim zarra misqol? Zarra misqol yaxshilikni qilsa ko'radi. Zarra misqol yomonlikni qilsa shuni ko'radi degan. Shuni ko'radi. Va yana xuddi shunaqa. Boshqa oyatlarda keladiki Tavba surasida. Qul i'malu fa sayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun. Ayting ey Muhammad alayhi salom, amal qilinglar. Mana amal qilinglar deganda ichiga so'z gapirish ham kirib ketadi. Yaqinda Alloh taolo va hamda rasuli va hamda mu'min bo'lgan kishilar sizlarning amalinglarni ko'radi. Va saturadduna ila alimil g'aybi va shahada. Ey insonlar, sizlar yaqinda g'aybni va shahodatni biluvchi bo'lgan zotga, ya'ni Allohga qaytarilasizlar. Sizlar qilib o'tgan amallarni Alloh sizlarga xabarini beradi. Demak, mana bu oyatlarda amal qilinglar, Alloh ko'radi, rasuli ko'radi, mu'minlar ko'radi deganda mana shu amalning ichiga tildi so'zi ham kirib ketadi.
Umar ibn Abdulaziz aytadilar ki, "Man adda kalamahu min amalihi naqala kalamahu illa fi ma ya'nihi." Qaysi bir kishi o'zini kalomini shu amalidan ekanligini bilsa, shuni his qiladigan bo'lsa, faqat kerak bo'lgan gaplarni gapiradi deganlar. Haqiqatan ham mana farishtalar yozib turadi, yuqorida aytib o'tganimizdek. "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Yozib turadi farishtalar. Endi mana shu farishtalar yozib turgan bu yoziladigan daftar faqat yaxshi amallar bilan to'ldirishga, yaxshi so'zlar bilan to'ldirishga harakat qilishimiz kerak. Shuning uchun tilni yaxshilikka o'rgatish kerak. Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar. Doim mana shu so'zlarga o'rgatish kerak. Qo'shiq, musiqa, boshqa narsalarga o'rgatmasligimiz kerak. Bu avvalambor bizi o'zimizga nasihat. Keyin qolgan birodarlarimiz, opa-singillarimizga, hammasiga nasihat bu. Mana bu inson haqiqiy u insonga baxtli bo'lgin sen deb turib aytiladi. O'zini Nomoy amol kitobini yaxshilik bilan, solih amallar bilan to'ldirgan insonga baxtli bo'lgin deb aytiladi. Va hamda mana shu kitobini Nomoy amolini bo'sh gaplar bilan, yomon gaplar bilan, fe'llar bilan to'ldirgan insonga bo'lsa, senga falokat, halokat bo'lsin deb turib aytiladi. Mana bu haqida bizga Qur'oni Karimda ko'plab oyatlarda kelgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda Al-Haqqo surasining 19-oyatida aytadi. 19-24-oyatlarda fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Ammo qaysi bir kishini kitobi o'ng qo'lidan beriladigan bo'lsa, mana nomoy amoli o'ng tarafdan beriladigan kishilar bor va hamda chaf tarafdan beriladigan kishilar bor. Qaysi bir kishini kitobi o'ng tarafdan beriladigan bo'lsa, u inson nihoyat darajada xursand bo'lganligidan baqirar ekan. Hey odamlar, ha umqra'u kitabiya, meni kitobimni o'qinglar. Inni zonantu anni mulaqin hisabiya, men bu hayotim mobaynida men hisobga duchor bo'laman deb turib yashagan edim. Mana shunday deb turib bu odamlarni ichida qichqiradi. Alloh taolo mana bu inson haqida aytayaptiki, fa huwa fi aishati radiya. Bu endi bunday inson rozi bo'lingan hayotda endi bu. Oliy bo'lgan jannatlardadir endi u. Qutufuha daniya, mevalari yaqin u jannatni. Mevalari yaqin bo'lgan jannatlarda u. Alloh taolo mana bu yerda endi mana bu hayotda yashab turgan insonlarga xitob qilib, mana shu jannatga kirgandan keyin mana shu insonlarga xitob qiladi, jannatli kishilarga. Kulu vashrobu, yiylar, ichinglar shodu xurramlik bilan. Hayotinglarda xoli bo'lgan kunlarda o'tkazgan yaxshi amallar muqobiliga yeb ichinglar deb turib aytiladi. Demak bu amalni yaxshi qilganligini mukofoti bu. Va yana shu bilan birgalikda mana oyatni davomida va amman utiya kitabahu bishimali, ammo qaysi bir kishining kitobi chaf tarafdan beriladigan bo'lsa, u inson baqiradi. Ya laytani, ey koshkiydi deydi. Menga kitobim berilmas edi. Valam adri ma hisabiya, bu hisob kitob nima ekanligini bilmasam bo'lardi. Ya layta hakanatil qodiya, qanida ana shu avvalgi o'lim hayotimni chek qilib, hayotimni yo'q qilib yuborsa edi deb turib aytadi. Ma'na anni maliya, menga moli dunyoyim, davlatim foyda bermadi. Halakanni sultoniya, boshliqligim menga foyda bermadi, hamma yo'g'im halok bo'ldi. Mana shu so'zlarni bu inson chap qo'lidan nomoy amolni olgan inson mana shunday deb baqiradi. Alloh taolo o'zi saqlasin. Alloh taolo tarafidan mana bunday insonga xitob qilinadi. Xuduhu fag'ulluh. Bunday odamni ushlanglar. Fag'ulluh, uni kishanlanglar. Summal jahima solluh. Keyin uni jahannamga kirgizinglar degan. Summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Keyin uni bir zanjirga qo'yinglar. U zanjirki uni zirosi 70 gaz bo'lgan zanjirga qo'yinglarki, uni mana shunga qo'yib, ya'ni mana shu 70 gaz zanjir bilan o'ralib u inson jahannamga kirsin. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sababi u inson buyuk Allohga iymoni yo'q edi. Va hamda wala yahuddu ala ta'amil miskin. Miskin bo'lgan kishilarga taom berishga insonlarni undamardi bu insonlar. Nihoyatda ko'p xalqlar miskin. Mana shu miskin insonlarni taomiga odamlarni undamardi. Bu oddiy haqiqiy taom nazar tutib aytilgan. Va hamda yana shu bilan birgalikda insonlar hozirgi kunda
haqiqi sahih bir e'tiqod, sog'lom e'tiqoddan miskin bo'lib yashayapti. Mana shu ilm yo'q. Mana bu holat ham kirib ketadi bunga. Falaysa lahul yawma ha huna hamim. Bunday insonlarga ana o'sha kunda, qiyomat kunida hech qanday bir do'st yo'q. Wala ta'amun illa min ghislin. Bularga endi jahannamiy bo'lgan insonlarga hech qanday taom yo'q. Illo ana shu jahannam ahlini yeringa farjidan oqib tushgan taomlar bor. Ana shu taomni faqat xatokorlar yedi deydi Alloh taolo. Demak, mana shu ham Al-Haqqo surasida kelgan bu oyatlar. Mana bu ikki firqani ko'rib turibsiz mana. Endi aniq siz qaysi firqadan bo'lishni xohlaysiz deb turib sizga aytilsa, albatta men jannat ahllaridan bo'lishni xohlayman deb turib aytasiz. Bo'lmasa siz tilingizni ehtiyot qiling deb aytiladi. Tilingizni ehtiyot qiling, sizni halokat bo'lgan joylarga tortib ketmasin deb aytiladi. Demak, inson ehtiyot bo'lish kerak. Mana shu tilni ofati nihoyatda yomon bo'lgan narsa. Asosiy tilni mana shu ofatlari, mana yuqorida bir qancha narsalar aytib o'tildi. O o'tgan safargi darslarimizda, hozirgi darsimizda asosiy sabab nima? Asosiy sabab ikkita narsaga qaytadi. Shuni yozib olaylik. Tilni ofatlarini asosiy sababi ikkita bo'ladi. Bittasi yo jahil bo'ladi inson, bilmasdan to'g'ri kelgan gapini gapirib tashlaveradi. To'g'ri kelgan gapini. Yana bittasi qalbi o'zi tamomiy tugab bo'lgan, qalbi fasod bo'ladi, qalbi maraz bo'ladi. Shu qalbim tozalardan bo'lib qoladi-da. Shu darajada bo'ladiki, nima deydi? Amal qilmaysizmi, namoz o'qimaysizmi deb aytsa, meni matim toza, sen qattan bilasan deydi. Bor yo'qol deydi. Ertaga Alloh huzuriga borganda hamma o'ziga javob beradi. Sen nima ishing bor men bilan deb turib, shu darajada bo'lib qoladi, na'udzubillah. Demak, inson mana bu holatlar, mana shu tilni ofati insonni halok qilishligini mana bilyapmiz. Demak, asosiy tilni ana shu bilmaganlikdan kelib chiqadi. Yoki bo'lsa o'zi qalb fasod bo'ladi, tugagan, pishgan bo'ladi o'zi. Shuning uchun ham inson o'zini isloh qilishlik kerak bo'ladi. Mana shu narsaga Alloh taolo undagan. Quruq Alloh isloh qilib qo'yadi, Alloh o'zi isloh qiladi. Mana shu narsaga inson harakat qilish kerak. Alloh xohlasa biz ham bo'lib ketamiz shunaqa degan gap bilan bo'lmaydi bu narsa. Alloh taolo nima deyapti? Amal qilinglar deb aytgan. Mana yuqorida oyatni o'qidik. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil xoliya. Mana shu oyat mana Al-Haqqo surasida kelgan. U hayoti dunyoda o'zi qilib o'tgan amallar sababli bima aslaftum fil ayyamil xoliya deb kelganda, demak u amal qilinadi. Amal qilmasa bo'lmaydi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga sahobalar aytgan, "Yo Rasululloh, mana shu qadar masalasi haqida bo'lgan narsa bo'lganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zi aytib beradi boshdan bosh. Ya'ni sizlarda har birtingizlarda jannatdan va hamda jahannamdan bo'lgan joylar bor" deb turib aytgan. Jannatdan va jahannamdan bo'lgan joylar bor degan. Shunda sahobalar, "Ey Rasululloh, agar bizi jannatdan, jahannamdan bo'lgan har birtamizni joyimiz bo'ladigan bo'lsa, unda amal qilib nima qilamiz? Amal qilib nima qilamiz? Haqiqatda nima keragi bor amalni? Tashab qo'yaylik, o'lim soati keladi, o'lamiz. Jannatimiz jannatga, jahannamimiz jahannamga kirib ketaveramiz" deb turib aytganda Rasululloh aytadilarki, "Yo'q" dedi. "I'malu" degan. Amal qilinglar. "Fa kullu muyassarun lima xuliqala." Har bir kishi qaysi tarafga qarab yaratilgan bo'lsa, ana shu tarafga shunday osonlik bilan yurib ketaveradi. Jannatda inson bo'ladigan bo'lsa, jannat ahlini amallari shunday qulay, oson holatda amal qilaveradi. Nima qo'lidan kelsa, ko'p namoz o'qishlik nafsga yoqadigan bo'ladi. Ko'p zikr qilib o'tirishlik, sadoqatlar berishlik, ro'zalar tutishlik, jihod qilishlik, undan boshqa mavzular yoqadi. Agar na'udzubillah jahannamiy bo'ladigan bo'lsa, ana shu amallar yengil bo'lib qoladi. Odamlarda molini yeyishlik, tuhmat qilish, g'iybat qilish, bo'xton qilish, doim tilda shikoyatdan qo'ymaslik, doim mana shu holatda bo'lib qoladi na'udzubillah. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo o'zi ofiyat bersin. Doim Alloh subhanahu va taolodan duo qilib so'raymiz. Alloh taolo o'zi jannatli kishilardan qilsin. Xo'p, yana shu bilan birgalikda mana asosiy mana shu kitobimizni mana tilga tegishli bo'lgan ofatlarni va hamda tilni fazilatini hamda boshida bir qancha holatlarda aytib o'tdi. Inshaalloh deyarli bu mavzu tugadi. Inshaalloh kelasi safar alohida bir mavzu haqida gaplashamiz, farzandni tarbiyasi haqida. Vallohu alam. Bo'lmasa mana shu yerda to'xtaymiz. Alloh taolo o'zi hammamizga foydali ilm bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.